Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni uzoq yaqindan ekran orqali tomosha qilayotgan qadrdonlar. Salom, salom aziz teletomoshabinlar. Klip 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 ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Xorazm faxri poytaxtda yashab ijod qilgan marhum ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sharifboy Sultonovning suyukli farzandlari Baxtiyor aka Sultonov bo'ladilar. Assalomu alaykum Baxtiyor aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat, xushot bo'ling. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, azizlar, qarindoshlar, meni mehribon vatanim, ona vatanim, Xorazmlik qo'shiq shaydolari, shinavandalari sizlarga salomlarim bo'lsin. Bilamizki, biz Xorazm milliy san'atini estrada yo'nalishiga olib chiqqan birinchi san'atkorlardan hisoblanasiz. Men de avvalambor azal-azaldan bu Xorazm, endi biz Toshkentda tug'ilib o'sgan bo'lsak ham, oilamizda Xorazm muhiti, Xorazm urf-odatlari, jamiki nimaiki qush uyida ko'rganini qiladi degandek, bizdan ota-bobolarimiz, avlodlarimiz san'atkorlardan iborat bo'lgani uchun mana qadim-qadimdan shu Xorazm qo'shiqlariga, ayniqsa folklor, milliy qo'shiqlarga mehr-muhabbat uyg'ongan. Sababi bizni ona tarafdan Alloh rahmat qilsin, bobomiz Davlat ota paqapaq tahaffusi bilan shu og'izlarini chalib qo'shiq aytganlar. U raqs bo'lgan emas, qo'shiqlar, endi raqslari ham bo'lgan, lekin faqatgina shu bir oqlab beradigan narsa bo'lishi kerak, bu og'iz chalib qo'shiq aytganlar, lekin u raqs hisoblanmagan. Shuning uchun tahaffuslar paqapaq bo'lib ketgan. U qadimdan bo'lgan, u juda ham 72 yil 98 yoshda o'tganlar, hattoki Xiva xonining oldida ham xizmat qilganlar. Shu qo'shiqlari bilan azal-azaldan nagadir shu mana masalan otamiz an'anaviy qo'shiqchilikda ijod qilgan bo'lsalar, Alloh rahmat qilsin, u kishi Komilja otani shogirdlaridan biri bo'lishgan. Nagadir menga shu milliy folklor yo'nalishi yoqqani uchun men shunga e'tibor berib, yolg'on gapirmayman, 88 yillardan shu qo'shiqlarga bo'lgan muhabbatim ortib, bir shunga yondashish, zamonaviy qo'shiqchilik tarafdan yondashish, ya'ni zamonaviy pop muzika tarafdan yondashish bir harakati bo'lgan edi. Lekin o'sha hozir biz estrada deymiz, estrada o'zi boshqa narsa. Sahna o'zi, estrada degan narsa o'zi boshqa narsa. Biz kuylanadigan yo'nalishlar o'zlari turi bor zamonaviy qo'shiqchilikda. O'sha meniki etno folk pop muzika bo'yicha o'sha men ijod qilaman. Shu ijodimga, shu Xorazm qo'shiqlariga bo'lgan mehr-muhabbatim oshib, milliy qo'shiqchilikni, folk qo'shiqlarini targ'iboti meni juda qiziqtirgan. Hozirgacha men shu qo'shiqlar bilan ijod qilaman. Baxtiyor aka, siz adangizning qo'shiqlarini ham ijro qilib turasizmi? O'zi oxirgi yillarda hozir mana proyekt turibdi. Xudo xolasa, avvalambor savol uchun rahmat, chunki hozir ta'kidlab o'tdingiz, O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti, nafaqat Xorazm san'atini asoschisi, poydevori asoschisi, demak mana shu an'anaviy yo'lga yo'naltirgan, ungacha Komilja otagacha menimcha unaqa yengillashtirib bergan inson bo'lgan emas, chunki dostonchilik ungacha rivojlangan. Shu insonni otam haqiqatdan ham shogirdlari bo'lganlar. U kishi nafaqat shogird bizaga, bizni oilamizga buvamiz, bobomizdek e'tibor berib, hattoki Sultonovlar sulolasining dunyoga kelishiga katta o'zini ijobiy rolini qo'shgan inson hisoblanadi. Ham asosiy o'rinni egallaydi. U kishining so'zlarini har kuni biz ota-onamiz hayot paytlarida, endi men farzandlarimga shu boboylar, buvaylar deb aytaman, farzandlarimga shu Komiljon otani nasihatlari, pand nasihatlarini doim gapirardilar otam, onam bilan. Shu narsalar bilan hali ota-onam orasida kichkina bir tortishuvlar bo'ladi, yo'q unaqa deb aytganlar, yo'q unaqa deb aytganlar deb shu gaplarni aytib o'tishgan. Masalan, men ko'p uzoq yillar men O'zbekiston san'at va madaniyat oliygohida avval aktyor mahorati bo'yicha, keyinchalik ikkita institut qo'shilgandan keyin milliy folklor yo'nalishi bo'yicha, xususan Xorazm folklor bo'yicha menga shu dars berganman. Shunda men o'sha Komiljon otani tor chalib aytgan qo'shiqlarni biza mana bunday ham estrada o'sha zamonaviy qo'shiqchilik bilan
ijod qilganman ki, uni kengroq qamroqda olsam, uning qo'shiqlarining garmoniyasi men hayron qolardim. Ikkitagina sim bilan shunchalik garmoniyani sezganiga bu odamni. Bu qo'shiqlar hech qachon men kafolat beramanki, umr boqi o'lmaydigan qo'shiqlar. Undan keyin men bir narsa aytmoqchiman. Shu o'tgan yildan beri sal xalqimiz butun yer yuzi bir ben bir koronavirus balosiga sal nima qilib qoldi. Allohim tezroq yerdan bu ko'tarsin. Sal tobim bo'lmay, shu bosim, qon bosimi ko'tarildi. Men kardiologga bordim. Kardiolog keyin echo degan apparat bor ekan, shuni eshitib ko'rish kerak ekan. Shu yuragimni apparatga qo'yganida tovush eshitildi. Shu tovushni urishi Komiljon otani simga mediator urishi bilan bab barobar ekan. Shundan bildimki, bu odamning qo'shiqlari o'shancha yurakka borib taqalar ekan. Shunda tan berdim ki, mana hozir gapirib turibman, o'zimni etlarim junjikib uyushib ketmoqda, chunki bu odam betakror nafaqat bu O'zbekiston, balki O'rta Osiyo, dunyo bor mubolag'asi etilik, bor haqiqatda O'rta Osiyoga o'zini ijodini tarqatgan, haligacha yashab turgan, hattoki Turkiyadagi men endi kasbim yuzasidan ko'p chet ellik shaxslar bilan uchrashib qolamiz. Shu Komiljon Atanazovni qo'shig'i varmi degan shu ular shundan hayron qolaman men misol. Turk, Ozarbayjon nima demak shunchalik bo'lgan ekanlarki, men har birta shu o'tib ketgan mana ustozlarimiz otam bo'ladimi? Ulug' ustozlar mana Qo'ndiq aka, Iskandarov, Ortiq aka, Otajonov, Rahmatjon Qurbonov, shularni ham qo'shiqlari umidvormanki shunaqa o'tib bizani xorazmiy san'atini targ'ibotiga juda katta hissa qo'shadi degan umiddaman. Va bu mas'uliyat meni bo'ynimda ham bor. Hammaga mashhur bo'lgan qo'shig'ingiz bor. Bu albatta bu qo'shig'ingiz orqali o'zbeklarning bedanasini dunyoga mashhur qilgansiz. Mana shu bedana deb nomlangan qo'shig'ingizning yaralish tarixi qanaqa bo'lgan o'zi? Endi men avvalambor men juda ham xursandman. Fursatdan foydalanib 8-8 telekanalga o'z minnatdorchiligimni bildiraman shu e'tibor bergashgani uchun, chunki men intervyu bo'lgan emas, mustaqillik bilan tashkil qilindi guruhimiz, Toshkent guruhi birgalikda tug'ilgan. Shunda bir yil kuzatib qo'shiqni yozgan. Endi qo'shiqni Ali Ibrohim jiyan, andijonlik shoir, unga shunaqa she'r yozganki, hech narsa to'g'risida bo'lmasin deb. U kulgili narsa. Bir kuni musiqani suni qo'yib edim, qiziq, yomon emas, lekin men uchun juda bu yangi, bu Amerika emas edi. Keyin naqoratlarni yozishibdi. O'sha paytda bizani gram yozuv deydi, hali plastinka chiqardi, O'rta Osiyoda birinchi bo'lgan O'zbekiston, o'sha faqat O'zbekistonda bo'lgan o'sha gram zapistirdi. O'sha oldin qora plastinkalar chiqardi. O'sha yerda naqorati yozilgan qo'shiq, keyin menga so'zini berdi, qo'shiqni garmoniyasi turibdi. Amini qanaqa aytaman, yo'nalish ham yo'q desam, ay san o'sha ha, oqil aytgan o'zbekchalar deb, o'sha o'zbekcha deganda bittada aytganmiz. U yerda hech qachon kompyuterda to'g'irlash, uni ovoz tozalash, hozir masalan, sida yozib turib, fada to'g'iladigan joylar yo'qda. Shu uni unaqa narsa yo'q edi. Hozir to'g'ilasa bo'ladi. Hozir oddiy bir suvchi ham ashlitsa bo'laveradi hozir. Men afsuski, o'shanga shu qo'shig'imizni Hazir Mutoyiba bilan yozilgan, lekin 92 yil kuz oyida yozilgandi. 93 yil Navruz bayramida shu efirda ketdi. Bir haftadan keyin bu qo'shiqni butun O'zbekistonga hali ommabop bo'lib ketdi. Men kutmaganman. Lekin hozirgi kunda asl muxlislaringizning chin yuragidan joy olgan qo'shiqlar safiga kiradi mana shu bedana taronangiz. Albatta, men yo konsert yo to'y tomosha yoki boshqa bir tadbirlarga borsam, albatta shuni kutib turishadi. Yosh ulug'lar ham, chunki bu qo'shiqqa mana 93 yil bo'lsa, salkam 30 yil bo'lib qolgan. Uni yosh sizlar tengi yoki sizlardan yoshlar eshitib, ularga hozirgi paytda yoqadi. Endi ha, shu endi yangilab, yana endi yangilab remix qiladigan niyatimiz bor. Mana shu bedana taronangizga klipni kim ishlagan? Klipmeykeri kim bo'lgan? Buni klipmeykeri o'sha kuni men esimdan chiqmaydi. Bu miyaga sig'diradigan narsa emas. O'sha kuni 5 ta klip olganmiz. 5 ta klip bu mumkin emas narsa. Ertalab soat 10-11 da boshlandi. Shuning ichida bedanani oldik, bu aeroportimizni, bu Toshkentdagi aeroport yo'li Samarqand choyxonasimi, shunaqa joy bo'lardi. O'sha yerga
O'zbekiston teleradio kompaniyasining rejissyorlaridan bittasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Alisher Madrahim bilan birgalashib shu fikrlashdikda choyxona bir so'z aytib turibdi. Shu yerda olamiz deb shu oxirgi qo'shig'imizni tugatib shu yerda oshib ketamiz. Juda charchadik, oshni damlatib qo'ygandik, o'sha yerda shu suratga olib nima deydi, ko'p ham dubl olingan emas, 2-3 ta dubl bilan suratga olganmiz shu bilan. Yana kelgan joydan davom etib ketgan qo'shig'i haligi. U klip 95-yil olingan o'zi. Keling, unda Baxtiyor aka klipni o'zini tomosha qilsak. Mayli, o'zim ham ancha bo'ldi ko'rmaganimga. Va har holda bu ancha yillik klip. Mayli, tomosha qilamiz, rahmat. Shuncha yillik ijodingiz davomida nimalarni topdingiz, nimalarni yo'qotdingiz? Qariyb 30 yil ichidaman men o'zimni ijod faoliyatimni shu mustaqillik bilan baravar deb aytaman, chunki undan oldin ham boshlab qilganmiz ijodimizni, lekin asosiy qaynagan vaqtini shu birinchilar qatorida, birinchi qaldirg'och sifatida shu o'zbek milliy zamonaviy qo'shchiligida bizani guruhimiz Toshkent guruhi tashkil bo'lgan. Shu bilan birgalikda biz yillar mobaynida 1993-yil Anor telefestivali bo'lardi. O'shanda men shu qo'shig'imiz bilan guruhimiz, bedana qo'shig'imiz bilan oliy o'rin olgan. Keyin 95-yil kasab uyushmalari sovrindori bo'lganmiz. Keyin 98-yil 1998-yil shu taklif bilan Turkiyaga borib, Izmir shahrida bo'lib o'tgan EGT xalqaro festivalda qatnashib, o'sha o'zimizni, yurtimizni ajoyib shoiri Oshiq Erkinni so'zlariga otam rahmatlik kuybaslariga berganlar yorgaladi qo'shig'i, klip qo'shig'i bilan qatnashganmiz. Bu yerda shu sovrindor bo'lib qaytganmiz. Bir qancha shu respublika shu tanlovlarda shu qatnashib, bir qancha keyin 2001-yil yangi taronalar, keyin 99-yil yana keyin yilning eng yaxshi san'atkori shu nominatsiyasi, mahoratli san'atkor nominatsiyasini olib, o'sha bir qancha o'zimizga yarasha mukofotlar bilan mana xudoga shukr ijod qilib yuribmiz. Endi yo'qotishga kelsak, ming afsuski bu yillar ichida ko'p san'atda yaxshi yo'nalishda
ijod qilib ko'pgina yaxshi ijodiy faoliyatimiz yurg'izdik-ku, lekin hayot o'tib borar ekan, lekin orasida ota-onamizni vaqt soat bilan ular bu dunyoni tark etishdi. Joy jannatdan bo'lsin. Alloh o'tgan ustozlarni, pir ustozlarni barchasini, ota-onalar o'tganlar hammasi shoyizlar jannat qilsin. Oxiratlar omad bo'lsin. Bundan 30 yil oldingi san'at bilan hozirgi san'atni qanday baholaysiz? Mana masalan, Xorazmdagi hozirgi an'anaviy qo'shchilik boshqa, zamonaviy qo'shchilik boshqa. Bu ikki xil narsa. O'shaninga men endi men ayta olamanki, bizni men kuzatishim bo'yicha men kuni kecha men ko'rdim shu internet tarmog'ida Aziz Rajabiy bilan otalari Hasan aka Rajabiy akademik olimlar, endi professorlar shunaqa gap aytishibdi, mana o'zimizni ochilmachonib deki yigitlar dedi deganlar, bular xalq xopizi unvoniga loyiq inson deganlar. Chunki bular haqiqatan ham men ochilmachonib o'zimni, masalan, yana Qadiron ukam, yana bittasi ota do'sti, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Bekjon aka Otajonning farzandi Azamat Otajonov. Men bu yigitlarning san'atini juda ham yaxshi ko'raman, sevaman. Betakror o'ziga yarasha, Xudoga behad shukrlar bo'lsinki, shunaqa yigitlarimiz bor, yo'q emas Xorazmning yerida. Endi zamonaviyga kelsa, men to'g'risi men ham yolg'on bo'lmasin, undan 12 yil, 13 yil oldin Xorazmcha Shevada, endi sizlar mendan ham yaxshi bilasizlar, sizlar shu yerda tug'ilib o'sgansizlar. Urganch bilan Xivani orasida bir qancha shevadan ichida sheva paydo bo'lganda, juda ham o'zini Xorazmi go'zal bir tili bor, zaboni bor, ajoyib so'zlari bor. Lekin qanaqadir bu estrada deb haligi qo'shiqdan ko'rib turibman, juda ham chaynalib ketgan so'zlar. Juda hammani deb ayta olmayman, ham bor shunaqasi yaxshi ayrimlari, hammani deb ayta olmayman. Ovoz bor-u, qo'shiq noto'g'ri tanlangan yoki kuy noto'g'ri tanlangan, shu narsalarga ko'p e'tibor berib turman. Ming afsuski, buni negizida nima bor? Shu qo'shiqchi, san'atkor bo'laman degan inson albatta bir o'zini ustozini topmasa, bir ikki bo'lmaydi, u uni oxiri kalta bo'ladi ijodini. Chunki men Otajon aka, Alloh rahmat qilsin, Xudo shukuribdi, menimcha Maxtum quli g'azali bo'lsa kerak. Ixlos bilan bir ustoziga qo'l bergan yetar manzilga yetmayin qolmas. Demak, ixlossiz yo'lga chiqqan bilan u foydasi yo'q. O'shanga men nima demoqchimanki, bir oz zamonaviy qo'shchilik deymiz, Xorazm yo'nalish, Xorazmdagi yosh ijodkorlarimiz, ukajonlarimizga men ularni xato deb ayta olmayman. Biroz muammolar bor. Nima deydi, oqsagan joylari bor. So'zlarga e'tibor berish kerak, ustozlardan kim bo'lishidan qat'iy nazar. O'sha an'anaviy yo'nalishdagi ustozlardan mana nima deydi, Xivada mana Farhod aka Davletov bor, xalq hofizi. Shulardan bir hech bo'lmasa shu yo'nalishlardan eshitib, maslahat qilib, mana bu ular bo'lmasa, mana zamonaviy qo'shchilik bo'yicha menga chiqsa, mani bajonidir. Bu narsani biz hech kim orqalab ketmaydi bu dunyodan bu yoqqa qo'qol. Albatta, chunki biz, men pedagog ham bo'lganman, hozir ham pedagogman, qo'limdan kelgancha o'zimni Xorazm milliy san'atini targ'ibot tashviqotiga o'zimni hissam qo'shib, bir normal holatdagi bir yo'nalishdan ko'rsatib, bolalarni to'g'ri yo'lga solarsam, menimcha savobi yoziladi. Toshkentda masalan, toshkentlik xonandalar ayrimlari iloj boricha ustoz deb bu narsa so'ramoqchi bo'lishadi. Hamkorligimiz bor. Lekin men ko'rib turman, deyarli masalan, ayrim paytda men 8-kanalda ham ko'rdim, bir xil paytda monotonlik ketgan qo'shiqlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. O'shanga nima deydi haligi? Juda bo'lmaydi deb ayta olmayman, lekin to'g'rilanadigan ish ko'p. Shu sal jiddiy bir ijodiy yo'nalishga bir sal jiddiy e'tibor bilan qarash kerak. Chunki bu asosan bizni yuzimiz. Chunki Xorazm san'ati, jumladan qo'shchilik, raqs san'atlari bizning O'zbekistonimizda, nafaqat O'zbekistonimizda,
O'rta Osiyo, hattoki kerak bo'lsa o'sha Turkiya, Afg'oniston, bunga ham to'xtalib o'taman, shu davlatlarda o'zini davrini yaratgan, taratgan ham, yaratgan ham hech qaysi joyiga bu Xorazm san'ati barcha regionlarga borib o'zinikini tashviqot, targ'ibot qilib o'tkaza oladi. Lekin Xorazm san'atiga boshqa joyga kira olmaydi. Kira olmaydi, bu sinalgan narsa. Yaqinda bir Afg'oniston bilan muloqot bo'lib qoldi. Siz qayerlisiz? Shu bir qo'shimiz bahonasida. Va Xorazmdanman. Xorazm. Lazgimi dedi. Ana. Lazgimi shu so'zdan bilaveringki, shu qana o'sha temperament, o'sha jozibasi bilan qo'shinlari ijodi ovozi butun yer yuzidagi xalqlarni o'ziga qamrab olgan. Hattoki men bir voqeani aytib o'taman. Endi qoladim yo'q bu ko'rsatuvni. Biz bir koloniyaga bordik, shu koloniyada yoshlarning koloniyasi ekan. O'sha yerda hammasi kayfiyati uncha yo'q, baribir qo'shiqlar bo'ldi. Bir shogirdimiz ustoz, men xalasgan esam maylimi dedi. Men chunki mana bir jup aytdim, kayfiyati bo'lmadi bu bolalarni ko'rib, chunki 16-18 yoshlar bolalar turmada o'tiribdi. O'sha yerda eng qizig'i menga hayratga solgan narsa, Xorazm lazgisi chalinishi bilan turmani qarovchisi ham qamalganlar ham o'ynab yuribdi o'rtada. Buni men ham hayron qolasan, hayratda qolasan, yoqangni ushlab qolasan, u xursand ham bo'lasan. Shuning uchun faxrlanasan. Hattoki men o'yladimki, demak dushmanlar bilan qaysidir zamonda shunaqa o'yin kulgi bo'lganda dushmanlar ham to'xtab qolgan bo'lsa kerak Xorazm kuyidan deb. Navbatdagi savolim, O'rgilay nomli klipingizning ijodkorlari kim? Kimlar bilan ishlagansiz? Klipmeykeringiz kim? O'rgilay klipi shu o'zimizni milliy kuylardan, Xorazm kuylaridan olingan. So'zi ham Xorazm so'zlari. O'zi boshqacha bo'lishi ham mumkin edi. Qisqa otamni bir qo'shiqlarini qo'shdik deb shu bir kompozitsiyaga mo'jallangan edi. Bu uzoq bu qo'shig'imizni yaralishi 88-yilda qilingan o'zi. Bu 3-chi aranjirovka bilan bo'lgan edi. Ochig'ini aytsam, bu qo'shiqni o'zi bir kompozitsiyasi boshqacharoq bo'lishi kerak edi. Shu mo'jallab shu Toshkentda Xorazmni tashkil qildik. Shu vaziyat shunaqa bo'ldi, chunki katta ansambl borgan, o'sha aktyorlar ansambli, keyin musiqachilar. Shu shoshilinchda yolg'on bo'lmasin. Bir kunda suratga olganmiz. Bir kunda ertalabdan shu kechgacha kechgacha bormadi shu aktyorlarimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sasha Bekchonov, marhum ustoz Otamurod Bekchonov, keyin O'zbekiston xalq artisti Gulsar Yoqubova, keyin Nulufarxon familiyalari hozir aktrisamiz yodimdan ko'tardi shu birgalikda shu o'tirib shu qo'shiqni bir kayfiyatni ko'taradigan, chunki uni men shunaqa ishlatib ochig'i bu mani ishim. Chunki men o'zi bundan nima deydi, kompozitsiyadan o'zi xabarim bor, hali boshida aytib o'tdim, qiziqaman shu milliy narsalarimizga. Shu chizib, yozib qo'shiqni asosiy maqsadi milliylikni, urf odatlarni agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, ta'zimlari bor, o'sha ta'zimlari bor. O'sha men yoqtiradigan indamaslik, eng bizani Xorazmda men juda hurmat qilaman bu narsani. Boyam Xivada bir otamizni san'at otamizni sevgili san'atkor bir shogirdlari bor. Xiva tumani madaniyat boshqarmasining rahbari Safarboy aka olayarib uylarda bo'ldi. Shu kelinlar ham shunaqa, ta'zim gapirmaslik odati bor ekan. Eng go'zal, yaxshi ko'radigan odatlarimiz bizani eng Xorazm xalqini bir chiroyli qilib ko'rsatadi. O'sha narsani albatta takror emas. O'sha u yoqda Toshkentda bir yaxshi hamki Xorazmliklar non yopardi. Shuni olib keldik, parvarda topdik, amallab ish qilib shu yerda keyin suratga olishga to'g'ri keldi. Bu ham qadimiy qilib olganmiz. Endi hozir kelajakda rejalarimiz yana shu G'arib va Shohsanam dostondan aytilgan qo'shiqlar bor. O'shalar shu qo'shiqlarni buni otamizga bir vasiyat sifatida deymanmi, Komiljonga tashlab ketganlar bu qo'shiqlarni ko'pchilik ko'p qo'shiqlarni adam otamiz ijro qilganlar, shu qo'shiqlarni yozib yarimini Xorazmda bo'lsa, yarim Toshkentda shu bo'lak bir bo'lakcha bir syomka, shu suratga olish niyatlarimiz bor. Shuning uchun bir
ko'pchilikka yoqqan u klipimiz. Masalan shu premyera bo'lganida shu hali onlayn dedi-yu butun dunyo ko'rgan, o'shanda Koreyami, Amerikadan ham keyin qaysi davlatlardan shu yaxshi bir bizga nimalar ijobiy bir tilaklar bildirilgan u qo'shiq uchun. Keling, bo'lmasa klipni o'zini tomosha qilamiz. Marhamat. Yapa kulak koyup otur. Eskene bulma. İki maç karadon boldu da. Bana yür. Yan kebiyat. Onu kerek mesul sana. Yana gel. Barakhan'ın kim geldi ki? Esa. Aleyküm esselam. Bana yür. Yine geldiler bula. Koyun indi akı. Ne koyadı? Kızımın altkımdan kapı atışı. Hey, yürü bana. Koyun akı. Dur ki. Bu ne? Yap bu. Yani şeterli indi. Ne oldu? Yok, parasını sağınıp, azaplanıp, bağrını yere verip yaptı. Ne diyeceksin? Söyleme sana. Ağzından ne anladı oradan gepe getirtti. Akı kes kes adam. Kes ki adam bunu diyor muydu? Allah. Kim o? Yalnız! Kırmızı bir kırık. Bir de şuraya çırp mı? Közlerim yolinde kaldı. Nazı yavrum gelmedi. Közlerim yolinde kaldı, nazı yârim gelmedi. Keldim Navroz olam, sen baharım gelmedi. Keldim Navroz olam, sen baharım gelmedi. Uzum örgüley örgüley, günüm örgüley örgüley. Uzum örgüley örgüley, günüm örgüley örgüley. Kara halinden, labine şeker malinden. Yüzünde kara halinden, labine şeker malinden. Sen aydın cemalinden, uzun örgüle örgüle. Sen aydın cemalinden, uzun örgüle örgüle. Uzun örgüle örgüle, gülüm örgüle örgüle. Uzun örgüle örgüle, gülüm örgüle örgüle. Cafaların cana salma, yeter yende istem kılma. Cafaların cana salma, yeter yende istem kılma. Aşığı bir gana kılma, uzun örgüley örgüley. Aşığı bir gana kılma, uzun örgüley örgüley. Uzun örgüley örgüley, günüm örgüley örgüley. Uzun örgüley örgüley, günüm örgüley örgüley. Uzun örgüle
örgüney örgüney. Aşık örgüne var adı uzun örgüney örgüney. Uzun örgüney örgüney, gülüm örgüney örgüney. Uzun örgüney örgüney, gülüm örgüney örgüney. Uzun örgüney örgüney, gülüm örgüney örgüney. Uzun örgüley örgüley, gülüm örgüley örgüley. Uzun örgüley örgüley, gülüm örgüley örgüley. Uzun örgüley örgüley, gülüm örgüley örgüley. Yana bitta klipingiz bizni e'tiborimizni tortdi. Bu Sirdaryolik Gulbahor deb nomlangan taronangiz. Mana shu taronani mana shu mavzuda ijro qilishingizga nima turtki bo'ldi o'zi? Endi bu taronani so'zi Muhammad Ismoil taniqli shoirimiz Muhammad Ismoilniki shu Hazil Mutoyiba bilan bir qo'shimni, she'rimni qo'shiq qilib ayting deganim uchun ochig'i bunga juda bosh qotirgan emasmiz. Qo'shiqni o'zi yaralishida ham endi misol mana misol bu fantan bir ijod deb aytmayman chunki endi shu odam ko'ngli uchun shunaqa vaziyat bo'lar ekanki shu xafa bo'lmasin deb nima qilar ekansiz keyin yozishga yozgandan keyin klipini ham oladigan bo'lib uni o'zini u kishini qizlari ham san'at va madaniyat oliygohini bitirgan restoran tugatgan Baxtiyor aka men olib beraman dedi bu o'sha qatnashchilarning hammasi men ishlab yurgan paytda o'sha Bahora Arslonova keyin surat degan yigitimiz hozir ko'zi ko'ringan aktyorlar bu hammasini yig'ishtirib olib kelib shu suratga olishdi. Men hattoki men ko'rgan emasman bu ijodiy mahsulot Muhammad Ismoilni Mahfuza ismli qizlarining ijodi. Shu ijodi qani o'zi qilib ko'rsin dedim. Endi menga lekin voqiyasi yoqdi, treki menga uch yoqqan emas to'g'risi. U bekitish hojati yo'q. Men boshqacha yana yondashgan bo'lardim. Yani şu, mayıcı, unga yoqdi çünkü bunu icat edildi. Ben hiç nasıl geldim ben. Lakin kim hakkı yokken joyam bor ekan endi bilmasam ben misol. Endi esa birgalikda mana shu klipni tomosha qilamiz. Juda ham chiroyli qizlar ekan. Bir-biridan chiroyli qizlarga. Qaysi birini tanlaymiz? Ilojisi bor. Uylanasan o'g'lim? Kim bu? Sirdaryolik Gulbahor. Sirdaryoda bir qiz bor, menga qarab qo'ymagan. Yo'llariga boqdim zor, bunaqasi bo'lmagan. Ey, Sirdaryoda bir qiz bor, menga qarab qo'ymagan. Yo'llariga boqdim zor, bunaqasi bo'lmagan. Jamalaklar ko'ylagi oyni olib o'ynadi, menga qarab qo'ymadi. Bunaqasi bo'lmagan jamalaktan ko'ylagi oyni olib o'ynadi menga qarab qo'ymadi bunaqasi bo'lmagan ey gulbahor gulbahor qildi yo'llaringga zor senday chiroyli dildor faqat Sirdaryoda bor ey gulbahor gulbahor qildi yo'llaringga zor senday chiroyli dildor faqat Sirdaryoda bor Bunu ma aldab ketadi dema Yuragim qiyma qiyma bunaqasi bo'lmagan Umrimga bo'ldi yo'ldosh ostonangga qo'ysam bosh sen ko'zimga urding tosh bunaqasi bo'lmagan umrimga bo'ldi yo'ldosh ostonangga qo'ysam bosh sen ko'zimga urding tosh bunaqasi bo'lmagan ey gulbahor gulbahor qilding yo'llaringga azob senday chiroyli dildor faqat Sirdaryoda bor ey gulbahor gulbahor qilding yo'llaringga azob senday chiroyli dildor faqat Sirdaryoda bor
Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Ey gül bahar gül bahar Kıldın yollaringe azar Sende çıraylı dildar Fakat sır deryada var Savol menimcha ko'plab muxlislaringiz uchun ham qiziq. Nima uchun doimo sochingizni o'stirib yurasiz? Bu azal-azaldan imich deydimi yo yo men talabalik paytda shunaqa yurardim. Keyindan keyin sartaroshimiz ham sochimni olmaydi. Chunki hamma qator bo'lib qolishingizni xolabiman dedi. Farqingiz bo'lib turish kerak dedi. Agar sal soch keltaroq bo'lib qolsa ular o'zi farq ekan boshqacha qaray nega una qilding deydi shunaqa ya'ni u imish shu imish deydim o'zi har kim o'zini aytadigan san'atkori xonandani ayniqsa o'zini nima deydi ideali o'zini bir obrazi bo'lishi kerak chunki agar ajralib turib men u bilan yaxshi ko'rinaman Sultonov deganda ko'z oldiga birinchi mana shu imish kelishi kerak albatta yaxshi ko'rinadimi yomon ko'rinadimi endi odamzod hech qachon hammaga baravar Men shuncha hayotni kuzatib o'taman, bir xil yoqishi mumkin emas. Estradamizga yangi kirib kelayotgan yosh san'atkorlarga, ya'ni o'zini ko'z qilmoqchi bo'lgan qizlarga maslahatingiz? Endi ochig'i hali yuqorida to'xtab o'tdim. San'atkor har tomonlama madaniyatli inson bo'lishi kerak, chunki bu insonlarni nima deydiligi? Xalqimiz ko'pincha san'atkorlardan o'ziga nusxa oladi shu shunaqa yurish kerak ekan shunaqa kiyinish kerak ekan deb o'ylaydi shu nima deydi haligi o'zini ibosi hayosi o'zini bir yaxshi odatlari bilan yondashsa xalqda yaxshi taassurot qoladi o'shaning uchun nafaqat biz to'xtalib o'taman umuman o'zbekistonda ko'p yoshlarimiz shu kasbni nima deydi etikasini ko'p buzishadi bu yaxshilikka olib kelmaydi har holda biz o'zbek millatiga mansub xalq bo'lganimiz uchun albatta sharm hayo ibo bo'lishi shart albatta chunki bu sahna har tomonlama tarbiyani ko'rsatadi agar shu bo'lmasa u kelajakda uzoqqa bormaydi bunaqa narsani ko'rib turibsizlar kuzatgan bo'lsanglar ham kerak bu sohada sal notartib harakat qilgan yigit-u qizlarni oxiri voy bo'lib turibdi bu yaxshilikka olib kelmaydi biz shunaqa tarbiya bilan katta bo'lganmiz maqsadim ham ayniqsa xorazmlik yoshlarga shunga sal e'tibor berishsa kiyinish madaniyatiga ham shu imij bo'ladimi boshqa madaniyatiga ham man haligi boya to'xtalib o'tganim klip madaniyatida masalan juda ko'p xorazm qo'shchiligidagi yosh yigitlarimiz toshkentga borib ham suratga olishadi yana boshqa joylarda qo'shiq lekin qo'shig'iga mos albatta imij qo'shig'iga mos kiyim bo'lishi kerak misol har bitta detal borda kiyimda o'sha detallar ham shu qo'shiqqa ta'sir qiladi biz shunaqa tarbiya olganmiz shunaqa ustozlardan maslahatlar bilan ish qilganmiz shu narsa bu yerdagi sahnada turgani yoki suratga olinayotgan paytdagi tarbiya xalqqa ta'sir qiladi har bitta harakati har bitta mimikasi yoki kiyinish madaniyati xalqqa ta'sir qiladi foyda tarafdan ham zarar tarafdan ta'sir qiladi o'shanga e'tibor berish kerak
ijodingiz davomida o'zingizning qalbingizdan joy olgan, o'zingizga manzur bo'lgan bir taronangizdan ozgina bo'lsa ham xirgoya qilib bering. Taronaning har bittasi bizga aziz. Endi farqi yo'q menga. Hozir qo'shiqlarimiz hammasi bir-biridan go'zal, chunki har bitta qo'shiqchiga yaralgan qo'shiq o'zini farzandiga o'xshab yaqinroq bo'ladi. Birisini qo'yib, birisi yaxshi, birisi yomon deya olmayman, lekin yaxshi ko'rgan qo'shiqlarim ko'p. Mayli, bir otamiz qirg'oy qo'shiq aytgan qo'shiqlardan kichkina bir misrasini qirg'oy qilib beraman. Endi bu nima deydi haligi Komiljon ota natlarman tanavor yo'llari vodiy yo'liga yaqinroq qo'shiq zorman degan qo'shiqlar hozir yetishib kelib qoldi. Endi sho'x o'tirishimizga shu moslama menimcha. Aklım olgan dildorim, shahlo ko'zingga zorman. Aklım olgan dildorim, shahlo ko'zingga zorman. Shirin shakar mana liya aylana mana dono so'zingga zorman. Ey şirin şeker mana ol ya örgüle mana dana sözün gezarman seni candan severman senge canım birerman ne desen hem meyliye yara eylene mana chunki o'zingga zorman ey na desan ham mayliga yora aylana mana chunki o'zingga zorman. Duxtari dehqon degan taronangiz ham bor ekan. Mana shu taronani yaralish tarixi qanaqa bo'lgan? Uni ijodkorlari eshitishimiz bo'yicha bu taronani boshqa bir san'atkor ham aytgan ekan. Bu taronaning egasi o'zi oxirgi qo'shig'im shu yaqinlarda mart oyida efirga chiqdi. Xabarim bo'ldi 8 sizlarni kanalda ham aylanib turgan ekan ko'rsatilib turgan ekan. Bu qo'shiqni yaralishi o'zi bu qo'shiqni 1-2 yil oldin bir eshitgandim. Avval ham eshitganman 90-yillarda. Bu o'zi Darin tilida, ya'ni afg'on deymiz biz fors tilida Darin deyishar ekan Afg'onistonda bu men tojikcham deb o'ylagandim. Bu qo'shiqni egasi o'z Afg'onistondan chiqqan, lekin bu xalq qo'shig'i ekan. Birinchilar qatorida buni Daler Nazarov, tojikistonlik qo'shiqchi, san'atkor, ustoz san'atkor Daler Nazarov ijro qilgan. U kishiga biz O'ktam Hakimp, u ham tojikistonlik san'atkor, shu yerda o'zimiz O'zbekiston ijod qiladi. Shu orqali men chiqib, mas endi so'rab olib, biz endi shunaqa etika san'atkori etikasi bor, shu so'rab olib qilingan yaxshi qo'shiq shu so'radik. Ijozat olib, buni bu qo'shiqni Afg'onistondan keyin G'azal Inoyat degan qiz ham aytgan, juda ham go'zal aytgan. Bu shu dehqon qizi degan qo'shiq ma'nosi shu bahor kelganda loyla sayriga chiqaylik degan qo'shiq. Bu ham bir yomon nima ma'nosi yo'q. Shuni bir afg'on tilida to'g'risi aytganimda qo'shiqlarim yo'q edi. Men lekin birovnikini masalan Botir akanikini ham masalan Forix akadan so'rab ijro qilganman. Kamdan kam umuman o'zim ijodiy faoliyatimga yondashaman hamda o'tib ketgan mana otamizni Komiljon otani bir qancha qo'shiqlari bor, o'shalar yotibdi, shularni bilan shug'ullanaman. Shu qo'shiq ham yoqqan edi. Hattoki hozir ularni Oyna TV, Botir TV kanalida Afg'onistonda qo'shiq shu yoqda premyera bo'lgan, yoqda ko'rsatib turishdi. Bilishimga qaraganda juda ham men ularning tilini aniq aytgan ekanman. Ularga juda ham yoqqan. Ulardan xabar ham kelgan. O'sha tabriklashgan, shu juda ham hattoki Darin tilini bizlardan ham yaxshi bilar ekan deb aytishgan. Uncha men yaxshi bilmayman, lekin ozmoz tushunaman. Shu qo'shiq afg'on qo'shig'iga mehrim tushib, shu e'tibor berib, yolg'on bo'lmasin, o'tgan yil may oyida boshlab qo'shiqni ham noyabrda hali noyabrda ham bitgani yo'q edi. Uni taxminan shu trek hali studiya variantiga qo'shiqni
Toshkentda Navroz bog'ida suratga oldik. Noyabr oyida keyin bu suratga olish jarayoni fevral oyigacha bo'ldi. Shu ichida bo'lib o'tdi. Shu yarimini o'zimizning Parkent atrofidagi qishloqda suratga oldik. Shu Tojikistonga ham jo'natganman. Ularni ham ko'pgina muxlislarning ko'nglidan joy olgan. Juda ham bu qo'shni yaxshi ko'rishar ekan menga Tojikistonlik san'atkorlar qaytadan bu qo'shni yangitdan yaratdingiz. Juda go'zal bo'ldi. Yana bu ommalashadi degan umiddamiz Tojikistonda dedi. Lekin hozircha yomon emas. O'sha kuni premyera kuni ham O'zbekim taronasi radiosidan qildik, ko'pgina radiodan qildik. Juda yaxshi qabul qilishdi. Yaqinda ham o'sha 20 talik nimada reytingda o'sha men 3-chi o'ringa ko'tarilganidan xabarim bor. Albatta ular Tojikistonlik san'atkorlarga jo'natdim. O'sha Tojikistonda xizmat ko'rsatgan Parvin Yusufi degan xonandamiz bor. Ayol Baxtiyor juda o'xshatibsiz. Juda tojikcha bo'libdi. Yana men bundan ham qadimiy qilardim dedi. Yo'q, bu rejamiz boshqacha edi. O'zi kutilmaganda trekka olishga oldik-da. Hali yangi fikrlar keldi. Oxiri keyin men buni soddaroq qilib olaylik deb shu qishloqda olishga to'g'ri keldi. Shu andisha bilan shu o'sha yerda ko'rgan bo'lsanglar hech qanaqa o'sha qiz bilan yigit orasidagi o'sha nima deydilarga bir-bir bilan muloqoti ham andisha bilan bo'lgan shu or nomus o'sha uyat andishani shu ko'rsatish maqsadida shu nima ko'rsatganmiz qo'limizdan kelganicha. Juda ham ajoyib chiqqan bu tarona. Bizga ham juda ham yoqadi. Endi Xorazmdagi muxlislarga Darin yani fors tili qanaqa yoqadi, men bilmayman lekin. Lekin bizga yoqdi. Rahmat. Ajoyib chiqdi. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetmoqda va sizga bermoqchi bo'lgan savolim shundan iboratki, bizdan kutgan savolingiz sizga berilmay qolgan savolimiz bo'ldimi? Shu savolni bersa javob berardim deb o'tirgan. Deyarli savollar hammasi o'rinli bo'ldi. Mani shu murakkab nima deydilar, kutgan savol unaqa qiziqtiradigan bir o'ylantirib qo'yadigan katta bir muammoli savollar bo'lmadi. Men xohlardimki bunaqa nimani mayli endi men bugal mehmonman. Agar juda ham yaxshi bo'lardiki, shuni bizni yosh san'atkorlar bilan birgalikda Xorazmlik san'atkorlar, san'atkor yosh ijodkorlar bilan, yigit-qizlar bilan bir muloqot bo'lganida, hali master class deydi. Shunaqa klassmi degan savolingiz bo'lganda menga juda ham yoqardi. Chunki men shunaqa bir ularning fikrini o'rganib, balki men hadigi mani bir odatim bor. Doim men o'zimdagi ro'paramda turgan insonni o'zimdan aqlli bilaman. Demak, shu ulardan men bu narsa o'rganishim mumkin edi. Ularga men nimadir o'rgatishim mumkin edi. Fikrlab berishim mumkin edi. Masalan, yosh ijodkorlar bo'lsa 5-10 ta yosh ijodkorlarimiz, yigit-qizlar, bu yerda klip pinkerlarimiz bor, ukalarimiz yaxshi suratga kadr olishi biladigan o'tkazib, shu yerda muloqot qilib, maslahat qilib men bir yo'nalish o'rgatib, bu hech qanaqa nima emas, bir yaxshi fikrlar qoldirib, bularning ijod faoliyatida bir sahna madaniyati, sahna etikasi, sahna shu sahnada qanaqa kiyinish kerak, qaysi kiyimda bo'lgan maqulroq bo'ladi. O'sha bu shu sahna aktyor mahoratlari, shu narsalar bizga san'atkorlarga, yosh xonandalarga juda ham kerak. Bu maktabsiz qo'shiqchini ko'rinishi yo bachkana juda ham yoki xunuk bo'lib qolishi mumkin. Uni o'rgatadigan, bir fikr beradigan, fikrlashadigan, masalan shu yerda o'zida misol uyalib o'rganmagan o'ziga zolim deydi-ku. Shuning uchun uyalmasdan shu yerda muloqot qilib, bunaqasi bunday bo'ladi, bunaqasi unday bo'ladi deb tushuntirardim. O'sha men kelasi ishlaringizga men muvaffaqiyat tilayman, lekin shunaqa iloji bo'lsa shu ko'rsatuvingizga mayli, fikrim mana bunaqa bu shu iloji bo'lsa shu auditoriya bilan bo'lsa bu qiziqroq bo'ladi. Chunki demak, bu yerda bunday xato bo'lgan ekan degan narsa bo'ladi. Agar bu tanqidimni to'g'ri qabul qilsanglar, men shunaqa taklif kiritgan bo'lardim. Xudo xohlasa bu ham amalga oshiriladi.
Hali salomat bo'linglar. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun minnatdorman. Rahmat. Bundan keyingi ishlaringizga omad tilab qolamiz. Rahmat, sizlarga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat, rahmat. Vaqt omad yor bo'lsin. 8-chi oilaviy kanali doim gullayversin. Shuning bilan azizlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga oilaviy xotirjamlik, yuzingizdan hech qachon tabassum arimasligini tilab qolamiz. Keyingi sonlarimizda ko'rishguncha.